Oho, lashkar o'g'ilku. Oh, bo'lmadi. Bo'lmadi, bo'lmadi, bo'lmadi. Bo'lmadi. Ayni. O 80 yoshga kirgan odam uchun ozgina yordam beraymi? O ana videolar ham olinibsiz. Bo'lmadi. Ha, yo'q. Ish qilib chiq. Ey, yashang, yashang, rahmat. Rahmat, shunga ham gap yo'q, rahmat. Ey parvardigor olam. Mana shu ukaxonlarimni ham 80 yoshiga purlikka uchishga, kuchi quvvatdan qolmaslikka, daromadlari to'ylarga yaxshi kunlarga qo'shilsin. Allohu akbar, yashang, rahmat, yashang, rahmat. Gap yo'q. Rahmat, rahmat. Rahmat.